10 aprel kuni Şinjan Səhiyyə Komiteti tor betida berilgan bir xabarda Uyghur rayoniga tarqalgan yangi tipdagi koronavirusning eng yangi yuqum ahvoli e'lon qilingan. Xabarda Urumchida ko'paygan 3 yuqumlardan boshqa yangidan ko'paygan yuqumlarning yo'qligi. U 3 yuqumlardan birisining doktorxonadan chiqqanligi ma'lum qilingan. Xabarda ko'rsatilishicha 4 ayning 10 kunigacha yuqumlanganlar jami 35 kishi bo'lib, Urumchida 28, Korla Xushud nahiyasida 2, Sanji oblastida 5 kishi yuqumlangan. O'tgangi xabarlarda Urumchi shaharlik yuqumli kasallikning oldini olish va uni tizginlash qo'mondonlik markazining karantin tadbirlari yo'lga qo'yib, Tangritog rayoni, Saybog rayoni, Shimgo rayoni qatorliq rayonlarni 3 xil mahallaga bo'lib qamal qilganligi ma'lum bo'lgan edi. Egallanishicha, Xitoy doiralari Urumchi shahridagi rayonlarni qamal qilib qolmay, Urumchi bilan Sanji, Urumchi bilan Korla oralig'idagi yo'llarni qamal qilgan. Kuzatuvchilarning qarashicha, Xitoy garchi yangidan yuqumlanish ahvoli yo'q deyotgan bo'lsa-mu, Urumchini markaz qilgan ko'plagan shahar va nahiyalarni qamal qilgan bo'lib, haqiqiy yuqumlanish ahvolining xabardagi sondan ko'p bo'lish ehtimoli bor ekan.